Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Bajazi YouTube kanalida bo'lyapsizlar. Bugungi videomizda biz sizlar bilan qanday qilib Королевская битва Solarada top 1 olganimni ko'rsatib beraman. Maqtanish bo'lib ketmasligi uchun man sal tezlashtiraman va обсуждать. Говорить вместе с отрядом. Давай туда. Sal tezroq. Mana Давай biz туда. paydo bo'ldik. Maktabga tushaylik dedik. Keyin tushyapmiz birga. Отряд bilan tushyapmiz, короче. Keyin hozir tushib olaylik. Birga tushyapmiz. Loot qildik. Ha, loot qildim. Birinchi ishkamdan narsasini olib oldim. Mayli. Xohlasanglar mana. Hozir keyin mana. Mana. Mana bitta otdi. Mana bittasini nok qildim. Kilimni chopgan ekan o'shanda nok qildim desam. Kilim chopildi, xafa bo'ldim. Keyin ana стенка mni sindirdi, o'ldim. Otay matay, otay matay. Do'stlar, buni kesib do'stlar, bu anani xafa bo'lmaysizlar. Jasurbek shunaqa агрессивный bola. Bu kiberdan telefon qilaveradi, birga video olaylik deyaveradi. Men esa yo'q deyaveraman. Keyin bu ikkalamizni ko'tardi. So'nggacha men уже mandan tushyaptim. Tushib o'ldim. Keyin men manqa tushdim. Hozir отряд ini qara. Bittasi o'ldi. Ikkinchisi o'ldi. Men sakradim jinga o'xshash. Butun hakamimni yo'qotdim. Agar o'shanda men полностью sakrab o'lganimda Allohu akbar ekan. Короче, hozir гнев am o'lib ketadi. Men biz Ha. Men keyin shundan keyin men suvda yurdim. Yurdim, yurdim, ancha yurdim. Keyin Давай туда. Гнев ni ham o'ldirishdi. Keyin Gnev o'lgandan keyin men o'zimcha Точка возрождения ga bordim. Точка возрождения da ko'tarmoqchi bo'ldim. Qo'rqdim men uni qizil yonganga. Рандомный narsalarni qo'limga oldim-da. Точка возрождения ga uchdim, короче. Точка возрождения ga jicha qolyapti. Oxirigacha qaranglar, zo'r bola o'lib qolaman. Hazillashyapman, Точка возрождения ga bordim. O'zimni стенка ga o'radim. To o'ragunimgacha уже anu ko'tarilib bo'pti. Keyin voy Xudoga shukur dedim. Keyin esa meni ko'tarishdi. Keyin men ularni ko'tardim. Keyin shundan keyin как будто o'zim xuddi bir qanday desam bo'ladi, Inoshga o'xshash o'ynashni boshladim. Ikkita, uchta killlar qildim. Миссия на список целей. Zonadan ketdim. Bular o'zlaricha missiya список цели oldi. O'sha список цели o'lib o'ldi. Bu mashina ekan, mana debman. Ichida odam bor debman. Оружие улучшено. Keyin ana bordim, ko'rdim. Братишка m ketdi. Keyin menda Winchester bor ekan. Yo, Scar bor ekan. Bittasini yordim. Bittasini o'ldirdim, короче. Ikkinchisini o'ldirdim, сразу o'ldim. Manini o'zimnikini ham ana deb o'ylabman. Противник. Yana bitta список tayyorlayman. Лутация qildim, Winchester oldim. Keyin Winchester olaman. Keyin yastirib olaman. Keyin ketyapmiz, ketyapmiz, ketyapmiz. Men bitta o'zimni как будто shunchalik kuchli deb o'ylabmanki, дальний da urmoqchi bo'ldim. Keyin oldiga bordim, mana nima ketdi dedim. Chunki biz 4 kishi edik. Atay-matay o'lib qoldi. Bechora atay-matay o'shandan beri ko'tarilmadi. Жестко зажим qilib, men добить qilishdi. Yaxshi dedim, futbol o'rtacha dedim. Молодец. Keyin bordimda, короче. Eng zo'r narsa qochish dedimda, qochdim. Odam bormikan dedimda. Keyin men bitta shundoq qizilni ko'rdim, yomon headlari urib, dalkam qilib Молодец. ketdim. Вперед в оружейную. Narsalarni olib. Оружейный ni o'shani keyin ochmadim baribir. 4ta kill. Gnev o'ldi, atay-matay ko'tarildi. Yo, o'sha bittasi вообще ko'tarilmadi. To man qilinimgacha mantga bordik. Battayam жесткий bo'lib ketdim. Tun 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 tun. Atay matay ekan. Tun tunga o'zi ko'tarish qo'ymadim, o'z ko'zlashini qilyapti. Shuni nima qildimda, аптечка qilishni boshladim. 5 ta kill, yaxshi, нормально dedim. Keyin atay matay ikkitasini ham ko'tardim. Chunki pulim ko'p edi. Keyin лагать bo'lib qoldi. Keyin chunki bilardim, mana shu yerda odam bor. Mana yerda odam borligini men bilardim. Chunki keyin yugurdim. Keyin men oldiga bormasdan, прямо zonaga chiqib ketmoqchi bo'ldim. Unda eng kilib ko'p man edim. Mana ko'rishinglar mumkin. Keyin deb rosa urishni ana chiqib kelyaptilar shepam. Shuni oldimda taq headshotlar bilan keyin yastirib oldim. Keyin аптечка qilib olib ketdim. Mana shu yerda жесткий tip bo'lib Есть ketdim. ресурсы. Здесь жилет высокого уровня. Odam tushganiga men hayron bo'lib qolibman. Keyin gnev degani o'ldirdi. 4 ta kill bo'ldi. Anu почти meni nok qilib qo'ydi. Там bunaqa rishton bor ekan. Keyin o'zi tiqilib qoldim, yana birinchi hetma просто headshot bilan tarbiyalab qo'ydim. Mana bitta nok qildim. U ham nok qildi. Почти hammani olib ketdik. Biz 3 kishimiz. Otay-matay ko'tarilib bo'lmadi, chunki qaranglar. Otay-matay ko'tarilib bo'lmaydi. Mana. Monster kill. Keyin qidiryapmiz, короче. Yastirib 99, 8 ta kill qildim. Уже kam odam qoldi. Men bitta otryadida deb o'ylayotgandim. 3 kishi qolib, biz bitta otryadiga qolib ketdik, bitta otryadiga qolib desam, ular boshqa ekan. Bittasi ketdi. Ha, bizni ko'rdi, ancha ham odam tushgan, mayli dedim. Yashayver dedim. Bitta 2 kishi bor edi. Rosa stenkalarni yordiki, navqa odam keldi. Men o'shanga qaramoqchi edim. Tamom, aytaman, broyim uni olib o'tdi. Молодец. Qanday oldi ekan deb o'ylasam, keyincha lut qildim. Keyin o'zi bir kishi qoldi. Va do'stlar, u yog'ini o'zinglar ko'ringlar. Va shunday qilib top edimni oldim.